Yaxşı hujjatlarni Shukurning o'ziga ber. Tamomman deya ver. Bu gaping bilan seni sotaman demoqchimisan? Mo'may, pul ishlab olishi mumkin. Biz seni 24 soatlab nazorat qila olmaymiz. Emlashga kelgan hamma ayollardan 50 ming so'mdan yig'asan. Bolani qaytarib olishga keldiding. Siz bilan esa hech chiqisha olmaymiz. Unda ajrashishimiz kerak. Mushtari. Ma'murxon, yangi joylarga ko'nik qoldingizmi? Bo'ladi. Lekin nabiramni juda ham sog'indim. Xush kelibsiz, opa. Bu bolasi tushmagan. Nevaram Boburjonni sog'inyapman-da. Choydan. Bolasi tushmagur doim meni kutib o'tirardi. Bola dardni olarkanda. Mayli, hali hammasi iziga tushib ketadi. Albatta. Bu o'g'lingiz. Choy. Kalta kelsa ham hali odam bo'lmadimi? Yo, yana borib boplab savalab keraymi? Ha, yo'q. Lochin aka, kaltak bilan ish bitarmidi? Mahkamjon o'g'limda ayb yo'q. Faqat kelinim meni yoqtirmadilar. Balki o'zim munosib qaynona bo'lolmagandirman. Hozir hamma yoshlar alohida yashashni xohlashadi. Qaynona, qaynota bilan yashash ular uchun eskilik sarqiti. To'g'risiyam-da, rostdan. Qariyalar erkinlik jilovini berib qo'yisharmidi? Bas qil. Voy. Ishongani shu bitta o'g'li bo'lsa. Qaragan chog'da farzandga suyanmasdan tik turgan devorga suyanadimi? To'g'ri. O'zing ham ertaga farzandli bo'lasan. Ota-ona qadrini tushunib yetasan. Ha, zar qadrini zargar biladi demoqchisiz-da, opa? Yo'q. Sen boshqa ma'noda ishlatyapsan. Dalaramxon. Bu sinimiz biroz xafa ko'rinadimi? Singlim, siz ham balamdan kelmay, ko'ngillariga biroz yo'l toping. Muammolarni so'rang. Lochin aka, kimda muammo bo'lmaydi? To'g'ri. Mana, tuppa-tuzuk oilasi bor. Eri toparman tutarmon, alohida yashayapti. Ha, bor, bor. Lekin sevgan ishim bilan shug'ullana olmayman. Dilnoza, seni darding faqat ishlashmi? Ering ruxsat bersa ishlaysan. Bo'lmasa ishlamaysan. Asror aka menga hech narsaga ruxsat bermayaptilar, ishlashga ham qo'ymayaptilar, opa. Dilnozaxon, bizni o'zbekchiligimizda oila ustuni erkak. U nima desa shu bo'ladi. Keyin ishlashga shoshilmang. Oldin oilali, farzandli bo'lishni o'ylang. Hali butun umringiz oldinda. Ish ham topiladi. Rahmat. Opam sizni bu yerga nimaga jo'natganlarini endi bildim. Dilnoza. Qishloqda qaynona qaynotamdan qutulsam, endi siz erim bilan o'rtamizga nizo solyapsiz. Dilnoza, bu nima deganing? Oldi bunaqa emasding? Ma'mura opa shu yerda yashab tursalar nima qipti? Sen ham zerikmaysan. Yaxshi suhbatdosh bo'ladi. To'g'ri. Qolaversa, men opamni juda yaxshi bilaman. Rahmat. Ona bilan bola, gul bilan lola bo'lib ochilib o'tirasizlar. Bo'ldi opa. Ketaydiz. Lochin aka. Yo, ko'rinib turibdi. Qo'yingizga olmayman, opa. Mayli. Mayli. Mayli, hech qisi yo'q. Mayli. Ha, erkaman. Dilnoza, choy qo'y. Yulduz, siz yaxshimi?
To'y yaptimi? Ha, yaxshi. Kechqurun qorni ochib yig'lab qolmayaptimi? Yo'q, hammasi yaxshi. Bugun buni ko'rinishi ancha yaxshi. Agar qorni to'ymasdan yig'lasa, o'zimni chaqiring, xo'p? Hamshiralarga aytamiz, qornini to'ydirib yashadi. To'y yaptimi? Ha. Voy, Yildizxon, sochlaringizni yig'ib olibsizmi? Yoy yuring, sizga yarashadi. Yig'ib olsangiz, pistachilarga o'xshab qolar ekansiz. Voy, yo'g'ey. Siz pistachilarni qayerdan bilasiz? Onam bilan otam ancha yil bozorda ishlashgan. Men ham ular bilan bozorga chiqardim. Ha. O'shanda pistachilarni ko'rgandim. Ismingiz nima edi sizi? Ul bo'lsin. Ul bo'lsin? Demak, oilada o'g'il farzand bo'lmagan ekanda? Xudo bermagan. To'g'ri. O'g'il yoki qiz bo'lishi bandasini qo'lida emas. Yulduz, siz nega yotibsiz o'zi? Bolangiz sog'lom bo'lsa, bag'ringizda bo'lsa, men ertaga chiqaman. Davolanayapman. O'zimni biroz topim yo'q. Ha, shifo bersin. Nozigul, siz turmushga chiqqanmisiz? Yo'q, men turmushga chiqmaganman. Ha. Ayol kishi erkakning muhabbati bilan gulday ochiladi. Yosharadi. Yaxshi umr. Bir yostiqqa bosh qo'yib, bir umr juft haloli bilan baxtli yashash degani. Nozigul, ko'zlab qo'yganingiz bormi? Nega jim bo'lib qoldingiz? Qiz bolada tanlash huquqi bo'lmas ekan. Voy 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 voy. Iye. Nega unday dedilar? Chanim. Chanim. Chanim bolam. Boshimda shu balolar ham bormi-da? Jin ursin. Menga qara. Qanaqa balo haqida gapiryapsan? O'zingiz go'llikka solmang. Ko'ryapsiz-ku nimalar bo'lib ketdi. Erim kelib qolishini tush ko'ribmanmi? O'zi ertaroq yo'q qo'yish kerak edi. Hey. Hujjatlar qachon to'g'irlaysan? Kutish yonga tegib ketdi-ku. Agar o'zimi qo'limda bo'lganda edi, qaniydi. Notarius bilan gaplashganman. Hamma mol-mulkni tezroq o'tkazib berish kerak. Erimni izlab qolishmasa ko'rgaydi. Uning ustiga anov qizi ham shifoxonada. Menga qarang, unga qarayotgan doktor ham shubhali tuyulyapti. Qo'rqib ketyapman. Ey! Menga qara. Erini o'ldirishga qo'rqmagan, bitta ukolni eplab qila olmaydigan doktordan qo'rqyapsanmi? Bu nima deganingiz? Nima uni meni o'ldiribmanmi? Yo'q. Hazillashdim, o'zi paq etib bo'lib qoldi. Agar insonni o'limi o'zini qo'lida bo'lganda, qotillik umuman bo'lmasdi. O'sha boyvachcha erini kimga ham keragi bor? Ota-onasi bo'lmasa, erkak kishi xotiniga suyanadi. Sen erini yomon ko'rasan. Demak, u odamni hech kimga keragi yo'q. Nima? O'lib qolgani yaxshi demoqchimisiz? Menga qarang, Ziyodani bir yo'li qilish kerak. Tushundingizmi? Uni nima qilish kerakligini-chi, menga qo'yib ber. Hozir birinchi qiladigan ishimiz uni shifoxonadan olib chiqishimiz kerak. Ay.
Menga qarang. Davolanishlar to'liq tugamagunicha ruxsat berishmas ekan. Ruxsat berish kerak. Ertaga yoq uni olib chiqishimiz kerak. Ertaga yoq sen yangi rolingni boshlaysan. Qanaqa rol? Komila, bolani parvarishiga yaxshilab qaragin. Onasi kamqonligi uchun suti yaxshi emas. Bola tez-tez oz-ozdan bo'lsa ham, ona sutidan oziqlanish kerak. Tushunarli. Ha, aytgancha, uydagilar qachon kelarkan? Bugun kechga. Agar uydagilar kelsa, men oldimga kirishsin, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Rosa shirin toy bola Boburshoh. Ismi Boburshohmi? Ha, nega ajablanyapsiz? Shunchaki, mening ham o'g'limning ismi Boburshoh. Tasodifni qara demoqchiman. Chiroyli ism qo'ygan ekansiz. O'zingiz tanlaganmisiz? Dadas. Ulardan xabar olishim kerak. Yo'q. Voy, ana, ularni eslashga ulgurmadim. O'zlari qo'ng'iroq qilishyapti. Sen bolaga qarab tur. Alo. Ha, Xonzoda begim qizim. Senmisan? Oyi, dadamning ahvoli og'irlashib, dorilarini ham ichmadilar. Nega ichmadilar? Yana kayfiyatlari yo'q. Ovqatni ham yarimini ichib, qoshiqni uloqtirib yubordilar. Xonzoda begim, qizim. Dadangni bilasan-ku. Hozir o'zlariga kelib qoladilar. Dorilarni keyinroq bergin. Suyuqlik ichaversinlar, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Oyi, ishdan kelsiz, men aytgan yangi kitobni olib berasiz. Albatta beraman qizim, albatta. Dadangga yaxshilab qaragin. Tushlikda yaxshilab ovqatlaninglar. Muzlatgichda hamma narsa bor, bilasan-a qizim? Ha, oyijon, bilaman. Mayli, yaxshi ishlang. Siz yaxshi ko'ring. Komila, labay. Menga qara. Esingdan chiqmasin-a? Manimda to'g'rilab ol, xo'pmi? Bolani ota-onasi kelsa yonimga kirsin. Xo'p bo'ladi. Mayli. Yaxshi. Juda yaxshi o'tirdik. Yaxshi o'tirmaylik. Rahmat, rahmat. Dilnoza. Ha, kiyuvni olib biznikiga ham boringlar. Albatta boramiz. Dilnozaxon, bunda biz tomonlarga ham o'ting. Xo'p bo'ladi. Ha, ko'ngil yozib kelasiz. Mamraxon, qachon ishga chiqmoqchisiz? Ertadan chiqsam kerak. Uyda o'tiraverib juda zerikib ketdim. Ana, ko'rdinglarmi?
Bekorchidan hamma bezor. Singlim, sen bekorchi emassan, uy bekasisan. Kiyovni ko'nglini ol, aytganini qil. Hozir yangi mehmon haqida o'ylaydigan payting. To'g'rimi? To'g'ri. Ha, to'g'ri, xudo xolasa bu uylarda ham chaqaloqning ovozi eshitiladi, xudo xolasa. Inshaalloh. Mayli, yaxshi qolinglar. Mayli. Mayli. Mayli, sog' bo'ling. Yaxshi qolinglar, Mabruxon. Mayli, xo'p. Mayli, rahmat. Jinoza qizim, yaxshi qolinglar, chinaki. Mabruxon, yaxshi qolinglar. Yaxshi boringlar. Xo'p, bo'ladi. Yuring. Qani, yuring. Ichkariga kiramiz. Sizda hammasi yaxshimi? Sovqotyapman. Mana bu yerni og'riq ketmayapti. Qattiq og'riyaptimi? Unchalik emas, lekin og'riq bor. O'zi shunday, operatsiyadan keyin hammasi o'tib ketadi. Hozir muolaja vaqtingiz, ukol qilib qo'yaman. Xo'p. Boshma salgina aylanyapti. Bu tabiiy. Muolajalarni vaqtida olsangiz, hammasi o'tib ketadi. Rahmat. Og'rimayaptimi? Yo'q. Ana bo'ldi. Rahmat. Biror yordam kerak bo'lsa, chaqirasiz. Xo'p. Kutib qolmadingmi? Ha yo'q. Endi ketaman deb turdim. Qayerga ketasan? O'zi endi kelding-ku. Hey do'stim. Oxirgi paytlarda shu ishim yurishmayapti-da. Sababini bila olmayapman. Savdo yaxshi emasmi? Shunaqaroq. Shu men ham senga o'xshab kiyim-kechak do'koni ochsammikin deyapman. Sportga borgan sari odamlarning qiziqishi yo'qolyapti. Mollarim ham ketmay qoldi. Nolima do'stim. Barakasini bersin. Balkim. Ha? Nima balki? Oyingni ranjitganing ishingga ta'sir qilayotgandir. Ularning ahvolidan xabar ham olmaysan. Ke, yordam ber. Kela qol. Nima qilish kerak? Mana shu yerga qo'yish kerakmi? Bo'ladimi? Ha. Mana Dilaram xot. Yetib ham keldik. Bilasmi Lochin aka? Biz oilada ikki qiz o'sganmiz. Rahmatli ota-onam erta qazo qilib ketishdi. Dilnoza biroz tantiqroq o'sgan. Men Toshkentda o'qidim. Shifokor bo'ldim. Oilali bo'ldim. Dilnoza tog'amni qaramog'ida qolgandi. Oradan vaqt o'tib,
Asrar jönge turmuş ki çıktı. Toyları kaçan mı gamızı? 3 yıl bol yaptı. Allah'ım farzan berip kolar. Meni kısmatım singlimni taqdiri diyem qaytalanishini sira xohlamayman. Dilaram xon, siz o'zingizni siqmang. Alloh har bir bandasini qo'llaydi. Harchand kuchli, sabrli bo'lishga urinmay, baribir haqiqatni yashirib bo'lmaydi. Men bir ayol bo'lib farzandli bo'lolmadim. Umrimni kasbimga, oilamga, boqib olgan bolalarimga bag'ishladim. Lekin ba'zida xo'rligim keladi. O'zim qanchadan qancha ayollarni tug'dirsam, ovozini boricha to'ldirib dunyoga yig'lab kelayotgan chaqaloqlarni qo'limga olib bag'rimga bossam u, lekin o'zimni zurriyotim yo'q. Ich yetimi siqib yashayman. Najot akam ham meni qiynalayotganimni ko'rib jim yashaydilar. Aslida ularni ham ichi farzandsizlik dardiga to'la. Najotbek juda ham yaxshi inson. Tushungan, bama'no odam. Ukamdek bo'lib ketgan. Hurmatim ham baland. Dilara, singlim, siz siqilmang. Najotbek bilan bir tanu bir jon bo'lib ketgansizlar. O'ylab qarasam, shunday sabrli bo'lishimda ularni hissasi katta. Agar tog'dek suyanchim bo'lmaganida men bunchalik kuchli bo'lolmasdim. Ana, balli. İlahım, baxtilar umur baqi bo'lsin. Allohu akbar. Ha, Dilaram xon, sizga yig'lash, siqilish yarashmas ekan. Kechirasiz, yuragim to'lib ketdi. Ha, mayli. O'zimni tutib tura olmadim. Ishxonada bilasiz, yugur-yugurlar ko'p. Hayot o'zi shunaqa ekan. Xuddi orqasiga qaytmay tezlik bilan ketayotgan poyezdga o'xshaydi. To'g'ri aytasiz, Dilaromxon. Biz ana o'sha poyezddagi yo'lovchilarmiz xolos. Baxt manzilimizga o'zimiz yetib olishimiz kerak, Dilaromxon. Dilaromxon, ko'z yoshlaringizni arting. Ular sizni bu ahvolda ko'rishmasin. To'g'ri aytasiz. Sizga dardimni yordim. Unday demang. Odam taftiri odam oladi, Dilaromxon. Axir siz menga qancha yaxshiliklar qilgansiz. Men buni unutmayman. Rahmat, Lochin aka, rahmat. Mayli, Dilaromxon. Sog' bo'ling. Xo'p. Charchamang. Xo'p. Mayli. Yaxshi ishlang.
Komila, ishlar qalay ketyapti? Hozircha yaxshi. Narigi taraf nima bo'ldi? Hozircha tanish topilganicha yo'q. Namuncha imillaysan. Tezroq harakatingni qil, vaqt ketyapti. Har bir bemor bizni dorixonani mijozi bo'lish kerak. Tushunarli. Ertaga natijasi bo'lsin. Ertaga? Nima? Oldinda 24 soat vaqting bor, ulgurasan. Mendan kelman. Rostgo'ylik va tezligini yoqtiraman, bilding? Haytgancha. Bosh vrach ko'rinmaydilar. Yoniga bir ayol kelganda. Ertalabdan beri kutib turgandi. Kim ekan? Bilmadim. Ko'rinishi zamonaviy, satanglardan. Qaysi tomondan chiqdi? Nega kelding? Bolam yaxshi yuribdimi? Ko'rgani keldim. Qanday kelgan bo'lsang, shunday ket. Tinch hayotimizga xalaqit berma. Siz shifoxonada bosh vrachsiz. Buyruq berib o'rgangansiz. Lekin menga buyruq bera olmaysiz. Gulday farzandimni qo'lingizga topshirib ketganman. Sen uni o'ldirmoqchi bo'lgansan. Undan bir buyumga o'xshab voz kechmoqchi eding. To'g'ri. Ay endi. Yoshlikda kim ham adashmaydi? Gulxumorni ko'zlari ko'r bo'lgan. O'sha paytda 18 yoshda edim. Aldangandim. Mana yillar o'tib o'zimni tiklab oldim. Bo'ldi, bas. Niyating nima o'zi? Shuncha yil bolamni ko'rmadim. Uni ko'rishni xohlayman. Nima deding? Bolam dedingmi? Bunga haqqing yo'q. U meni bolam. Boqqan ham, tarbiyalab katta qilgan ham men bo'laman. Seni unda umuman haqqing qolmagan. Shunaqami? Uni kim tug'di? Kim dunyoga keltirdi? Kim nafas berdi? Kim? Onani vazifasi faqat nafas berish emas. Kelajak berish. Sen boladan voz kechib bo'lgansan. Shuncha yillar o'tib endi paydo bo'ldingmi? Aytdim-ku. Bolamni ko'rishga keldim. Sog'indim. Axir meni bolam. Boshqa farzanding yo'qmi? Nega endi? Bor. Bitta qizim bor. Hozir hayotim yaxshi. Siz xavotir olmang. Hayotingizga aralashmayman. Shunchaki bolamni uzoqdan didorini bir marta ko'raman xolos. Shu bilan nima o'zgaradi? 12 yil vaqt o'tib esingga tushgan onalik burchini bajargan bo'lasanmi? Yoki bizni oilamizni tinchini buzasanmi? Mana bu yerimdagi qovur bosiladi. Tushunyapsizmi? Bosiladi. Yo'q. Men hech narsani tushunmayman. Sen men uchun hech kimsan. Boshqa bu yerga qadamingni bosma. Bir marta
bir marta ko'rishga ham ruxsat bermadi ya. Hali qarab tur. Bolamni sendan tortib olaman. Maktabimiz ham serkarlik bo'lib ketdi. Nimasini aytasan? O'qituvchilar ham injiq. Bahosini yaxshilab qo'yib bermaydi. Darsini tuzukroq o'tmagandan keyin yaxshi baho qayerda deysan? Qachon qarasa, yozuv chizuv. Ustozlarimiz qachon erkin bo'lib dars o'tganini eslay olasanmi? Qo'y, gapirma dugonajon. Dadamga necha marta xususiy maktabga boraman dedim. Ko'nmadi. Voy. Xususiy maktabda nima qilasan? Agar bizni maktabda o'qimaganingda biz qayerdan do'stlashardik? Nimaga ishingni taqlatmasdan kirding? Ortingga qaytganda boshqatdan taqlatib kir. Nargiza, ukingni nega urishasan? Key Imonbek. Key Asalim. Kelish shart emas. Nimaga kirding qizlarni xonasiga? Esizda bo'lsa, oyimni xursand qilish haqida gaplashgandik. Maqsadga o't. Shaxsiy gap bo'lsa, men chiqib turay? Yo'q. Sen meni yaqin dugonamsan-ku. Sendan sir yashirmayman. Gapiray, Imonbek. Nima xohlaysan o'zi? Oyjonimni tug'ilgan kunlari yaqin qoldi. Shunga sovg'a olmoqchi edim. Pul so'rab kelding. Shunaqami? Ha. Yo'q, menda ortiqcha pul yo'q. Nima, oyjonimizga beradigan pulni ortiqcha deyapsizmi? Menda tilimga sen xo'jayin emassan. Nima deyishni o'zim bilaman. Tushunarlimi? Meni sovg'a pog'inga beradigan hech qanaqa pulim yo'q. Chiq xonamdan. Oyim bilan dadam bizni hammamizni yaxshi ko'radi. Siz bo'lsangiz begona sirab gapir. Ha, gapir. Nimaga jim bo'lib qolding? Siz bizni oilaga begona deysiz. Nima? Nima deding? Bo'ldi. Tilingni yulib olaman. O'zingni bos, o'tir. Yosh bola bilan teng bo'lasanmi? O'zini qara. Men zaharman desam, bu kichkina mendan o'tadi-ya. O'zingni bos. Aslida senda ham ayb bor. So'ringa pulini bersang nima bo'pti? Har holda begona odamga emas-ku. Nasihat qilmagan bittasing qolganding. Boshlamagin endi. Mayli, gapirmadim. Ha, Firuz. Bu yerda nima qilyapsan? Kir. Kir, Firuz. Nima gap? Shukr aka. Sizga bitta savol bergan keldim. Xo'sh, qanaqa savol ekan? Bolalar kasalliklari bo'yichami? Yo'q. Bo'ydoqlar kasalliklari bo'yicha. Aha. Bo'ydoqlar kasalligi. Firuz. Men senga urolog emasman. Pediatrman. Nega jiddilashib ketyapsan aka? Meniki boshqa muammo. Qani o'tirchi. Yo'pray. Tinchlikmi? Yo'pray. Ana xolos. Tamom bo'lsan uka. Iye. Ko'zlaring bejo. Shukr aka. Ko'zlarimda nimani ko'ryapsiz?
ko'zlaringda o'zi aslida irrilagan arslonni yo bo'lmasam sirtlonni aksi bo'lardi. Seni ko'zlaringda so'lib qolgan mushukni aksini ko'ryapman. Nima deyapsiz? Qanaqa mushuk? Men shermim. Unda qani, sherligingni isbotla. Qani bo'l. Qo'ysangiz-chi. Iloji yo'q, aka. Bu yer o'rmon emas, shifoxona-ku. Shu muammo? Muammo unga sevishimni aytish. Tushunmadim. Qanaqa sevgi, kimga sevgi? Kimga bo'lardi? O'zimizning pariga. Gap bu yoqda degin. Hayırdır, aytmaysanmi? Bilasanmi? Qizlarga sevgisi xor qilish uchun jasher bo'lmasan ham tuyaday bo'lishing kerak. Nima? Hali tuya bo'lamanmi? Xohlasang eshak bo'lasan. Xo'pmi? Mana shu ruchkani ko'zingga tiqib olayman. Bor kasallardan xabar ol. Sizdan yaxshiroq maslahat chiqadi desam, bekor o'ylabman. Shoshma. Ha? Menda bir fikr bor. Xo'sh. Parini shunday qilib ilintirasan. Ana, bo'lar ekan u gaplashsa, aka. Shuni oldinroq aytmaysizmi, aka? Ammo lekin maslahatim juda ham qimmat turadi. Qancha tursa ham roziman. Faqat baliq to'rga tushsa bo'ldi. Ishtahingni qara. O'zing qarmoqqa tushib qolgansan-u. Bo'la paqir. Ayting endi. Mayli, eshit. Meni gaplarimni yaxshilab eshit. Xo'sh. Imonbek? Nega darsingni qilmayapsan? Jahlim chiqqan uchun. Voy. Nega jahling chiqadi? Buni sizga ayta olmayman. Menda yashiradigan siring yo'q edi shekilli? Rostdan ham yo'q. Bu hech qanaqa sir emas. Reja. Reja? Ha. Qanaqa reja? Aytilmaydigan reja. Menga ishonavering, oyi. Bu reja sizga albatta yoqadi. Bo'pti, senga ishonaman. Lekin nima muammo? Muammo yo'q. O'zim hal qilaman. Dadam doim aytganlar. Yigit kishi o'z aravasini o'zi tortish kerak. Opa seni. Yigit kishi bo'lib qoldingmi? Nima bo'pti? 10 yoshdan oshgan bo'lsam. Shum balaga o'xshab boshimda tuxum sinmagan. Unda sindiramiz. Axir bizda tovuqxona yo'q-ku? Lekin supermarketda tuxum bor. Nima bilan urasiz? Unisini o'ylab ko'raman. Bo'pti, kelishdik. Kela qo'bolam. Voy o'zim bolajonim. O'zim moy jonim. Yoptingizmi? Ha, yop. Bittishim kerak edi, juda zarur edi-da. Ertaga keling. Ertaga iloji yo'q-da. Ha, to'xta. Ah, kim sizlar? Ol. Tegma. Og'ol, ol. Sumkasini ham ol, o'y. Nima? Qochding. Oh.
Bo'ladi o'rtoq kapitan, buyrug'ingiz bajariladi. Bu yerdagi bemor qani? Bu gaplarni nega endi aytayapsan? Mushtari, senmisan? Gapingizga qaraganda bu dorixona xususiy shekilli. Uning ko'zlarida dard ko'rdim. Niyatlarini amalga oshirish uchun pul kerak. O'sha tug'iladigan chaqaloqlari bilan ayollarda. Nega telefon qilyapsiz? Senga hisobot berishim shartmi? Oy, menga qara. Yordam berasizmi menga? Hissiyot bo'lmasa, yashashda ma'no yo'q. Chiroyli bo'lib ketardingiz.